Buxoro viloyatida ham mamlakatimizning boshqa hududlarida bo'lgani kabi kunda-kunora og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari afsuski qayd etiladi. Ularning aksariyati oddiygina harakat xavfsizligi qoidalarini buzish, ularga qasddan rioya qilmaslik yoxud e'tiborsizlik oqibatlaridir. Ko'pchilik holatlarda aynan 35-40% bugungi kunda yo'l transport hodisalarini piyodalarni urib yuborish bilan bog'liq holatlar qayd etilayotganligi. Bunda asosiy narsa bu yerda piyodalarning o'sha belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishlari. 3-chi bo'lakda harakatlanib kelayotgan transport vositalari to'xtashga qunt qilmayotganligi va natijada piyodalar joydan o'tayotgan piyodalarni urib yuborish holatlari juda ham ko'p kuzatilmoqda. E'tiboringizni ayrim raqamlarga qaratmoqchimiz. 2021 yilning 1-4 oktabr sanasida viloyatda jami 513 ta qoidabuzarlik aniqlangan bo'lsa, shundan qo'pol qoidabuzarlik 126 ta, mast holda transport vositasini boshqarish 6 ta, belgilangan tezlikni oshirish 389 ta, svetofor talablariga bo'ysunmaslik 7 ta, quvib o'tish qoidasini buzish 45 ta, odam tashish qoidasini buzish 29 ta, telefondan foydalanish qoidasini buzish bilan bog'liq 10 ta holat aniqlangan. Tasavvur qiling, agar har bir qoidabuzarlik bitta avtoavariyaga sabab bo'lsa, bir kunda yuzlab oilalarga tashvish keladi. Barcha harakat ishtirokchilaridan, haydovchilardan eng asosiysi yo'ldagi amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini va yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini, ushbu naqlni doimiy ravishda o'zlarida yod tutib shior sifatida amal qilib yurishsagina bizni sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlar chetlab o'tadi. Shuningdek, 197 nafar transport vositasini mast holda boshqargan haydovchilarga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy hujjatlar sud idoralariga yuborilib, ularning 197 nafari transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etildi. Hamda 79 nafariga ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Qoidabuzarni-ku jazoga tortish mumkin, ammo buning oqibatida yo'qotilgan umrlar, boy berilgan sog'liqning badali nihoyatda qimmatga tushishi mumkin. Bugun Zilola Xudoqulova, Bosnabiyev, Buxoro.